10.000 dolar boshiga pul berib, 40.000 dollarni bo'lib-bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Arzonroq uy qidirayotganlar uchun mana men variantni bitta ko'rasizlar. 2 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan namunali uylarimizni 4 tami shunaqa xonasi bor. Darvoza xonani bitta ko'rsatinglar. 2 ta ko'chaning o'rtasida tushgan bu uylarimizni bu yoq tarafi bitta ko'cha va oldi tarafi ham ko'cha. Xo'p, hozir uy ichiga kiramiz, sharoitlarini ko'ramiz, keyin nariyo tarafdagi ko'chaga chiqib, lokatsiyaga aniqlik kiritamiz. Ketdi. Sharoitlarini ko'rib, faqat negativ bermanglar, hammada imkoniyat har xil. Bu bizani shinamgina oshxonamiz, kelinglar. Bu yoqda bitta xonamiz va bu yoqda ikkinchi xonamiz va o'ng tarafda bo'lsa 3-chi xonamiz bo'ladi. Umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalari mana ko'rib turibsizlar, to'g'ri eshikda bo'ladi. Hop, endi ko'chaga chiqib tashqarini, mahallani ko'rsatamiz. Ketdi. O'rtoqlar, mana shu uyimizda bo'ldi. Ko'rasizlar, bu namunali uylar davlat tomonidan qurilgan, mahallani bitta ko'rasizlar. Asfaltli qilingan. Bu joylarda suv, svet, gazdan umuman muammo yo'q. Qibray tumani birdamlik ko'chasi deb nomlanar ekan. Endi aniqroq tushunishingiz uchun, hop, selxoz chorrahani bilasizlar. Ana o'shatdan kirib kelinadi. Taxminan shu bir 10 kilometrlarga yaqin masofa bo'ladi. Pastda egalarining nomerini qoldiramiz, yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib olasizlar.